Oshiqman haqiqiy hayotga, sunnatda yashagim keladi. O'xshasam ham agar bir zotga, nabiyga o'xshagim keladi. Takrori yo'q go'zal xulqida, tabassum balqiydi yuzida, hikmatlar yog'ilar so'zida, nabiyga o'xshagim keladi. Yo'lboshchi Allohning rasuli, olamni yoritar mavj nuri, nabiylar gultoji, sururi, rasulga o'xshagim keladi. Ibratga yo'g'rilgan hayoti, tillarda, dillarda bayoti, o'xsholmas hech odam zoti, nabiyga o'xshagim keladi. Ergashay nur sunnatlariga, erishay bol suhbatlariga, aylanay chin ummatlariga, rasulga o'xshagim keladi. Haqiqiy ishqim, muhabbatim, havasda yozdim armon xatim, alayhissalom Muhammadim, bir sizga o'xshagim keladi.